Assalomu alaykum, aziz obunachilar. JAC X200larimizga 2025-yilning 15 dekabridan berilgan chegirmalar tugab bormoqda. Ya'ni tugash sanasi 2026-yilning 10 apreli hisoblanadi. Bungacha, Xudo xolasa, xarid qilishlaringiz uchun video bilan murojaat qilayotgan joyim. Hop. Hozirgi скидка dagi narxni aytib o'taman. Bu приём товарный miz, приём товар imiz narxi 258 720 ming so'm, faqatgina 10 aprelgacha. Xo'p. Bu JAC J3 modelimiz sal kattaroq, bu 23 ming dollar hisoblanadi. Hop, tint variantidagilar hozir yomg'irli sezonda ayni muddao. Hop, karkasi роликовый bo'ladi, ustida chodiri bilan 238 million 560 ming so'm. Hop, bundan tashqari bizda boshqacha markalardan Victory K3 bor, 18 ming dollar. Hop, va бортовой larimiz. Бортовой larimiz 231 million 840 ming. Agar xohlasalaringiz, buni shassi holatida ham bor, bu ustida platformasi yo'q holatida. Ustiga platforma o'zingiz o'rnatib olasiz, biznes turiga qarab albatta. Va narxi 227 million 360 ming so'mdan 10 aprelgacha xarid qilishlaringiz mumkin bo'ladi. Mashinani albatta запчасти, ya'ni avtotexnik qismi hamda garantiyali gaz qo'yib beradigan joylarimiz va mashinaga тех xizmat ko'rsatadigan servislarimiz ham mavjud. Kimga qiziq bo'lsa, pastda raqamlar qoldiraman, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Batafsil kreditga, пересменаga, naqd pulga qanday xarid qilishlaringiz tartibi haqida aytib o'taman. Tashkent Motors, sifat qiymatdan ustun.